Bula şaftalını paymantakları. Bula glosti krimski beş paymantakları. Hazır şaftalı da bu kızıl turgalı gardim. O turgalı cev 677. Bula krimski beş. Beş de stilaj. Hop. Keyin gulla var. Ana juda ham chiroyli gulla. Gullar keyingisi uzum. Uzum ko'chatlari boshlanadi. Ketma-ket. Bular hammasi uzum sortlari i keyin payvand taglari ham bor. Xo'p, uzumni ko'rib kelamiz. I mana shaftoli. Bular tayyor ko'chatlar shaftoli. UFO degan sorti. Mana tayyor payvand qilingan. E'tibor berasizlar. Payvand. Keyin bu qatordan o'zi olxo'ri boshlanadi. Orada yana shaftoli bor. Shaftolini yana bitta wild degan sorti ham bor. Olxo'ri, keyin uzumlar yana mana uzum, buton shaftoli, yana uzum. Yana bitta stilajimiz uzum bor. Ko'r bo'lsa. Bu tayyor ko'chatlar, payvanddagilari ham bor uzumlar. Orqa tomon olxo'ri. Olxo'rining ichi qora bo'ladigan sorti bor-ku. Chorni, ya black. Black Splendor mi? Şunaqa hisob. Bunda uzum, i mana apparatura qaranglar. Bu polni dori bilan suv sep beradi. Polni mana 3 ta qator shuni olib ketadi. Polni olib borib, suv sepib qaytib kelaveradi. Hop, keyin mana sinfxonamiz. E'tibor bersanglar, ikki tomoni oynadan G shaklida. Issiqxona ko'rinib turishi uchun sinfxonamiz, hamma narsasi bor. Monitorlar bor, doskalar bor. O qolgani mana ko'chatlar. Mana bu joyda kasetada olma ko'chatlari bor. Hozir uni aylanib ko'rsataman. Bular zo'r bo'lgan. Mana fikus. Fikus ko'chatlari in vitro laboratoriyasida qilingan. Mana bu olma payvandtaglari. Bu ham in vitroda qilingan albatta. Hamma ko'chatlar in vitroda qilingan. Kerak bo'lsa bemalol murojaat qilaverasizlar. Gullarni yana bir ko'rsatayman, gullar boshqacha ko'rinadi. Sali ko'pchiligi to'liq ochilgani yo'q. To'liq ochilsa juda ham chiroyli bo'ladi. Mana. Kimga shunaqa gullar, payvandaklar, ko'chatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, telefon qo'yib yuborasizlar bemalol. Hammaga rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.